Bo'lmasam bu ketishda tadbirkorlar xonavayron bo'lib ketishi hech gap emas. Bular pulni to'lamasligini oqibatida bu loyiha ham hozir barbod bo'lib to'xtayapti. Mana qip-qizil tuproq mana. 85 santimetrdan keyin to'liq loy mana qip-qizil loy chiqyapti. Tadbirkorni bankrot qilish darajasiga solib qo'yishi kimnidir buyrug'im. 3,5 kilometr joyda turibdi, 500 ming kubi, 475 ming kubi, 6 kilometr joyda turibdi deb berdi. Qurilish ishlari tender asosida amalga oshirib, shartnomalar imzolanadi. Qurilish bo'yicha grant sostav deydi, ya'ni mana shu graver qumni tarkibiga 16%dan oshmasligi kerak loyni yoki boshqa yod jismlarni tarkibi. Bu yerda 70-80% yod jism bo'layapti. Buni hozir mana yana qo'zamiz, mana ko'rasizlar, qancha shu yerdan graver chiqadi. Qashqadaryo suv qurilish invest tomonidan tadbirkorni bankrot qilish darajasiga solib qo'yish kimnidir buyrug'imi? Prezidentimiz ikkita ish o'rin yaratgan tadbirkorni boshimga ko'taraman deganlar. Qashqadaryo suv qurilish invest esa 500 ga yaqin yaratgan ish o'rinlarini yo'q qilish darajasiga keltirib qo'ydi. Muhtaram Shavkat Miromonovich, men To'xtayev Erkin oilaviy tadbirkorlik bilan shug'ullanaman. Oilaviy tadbirkorligimizni 1996 yilda 7 ishchi bilan boshlagan bo'lsak, hozirgi kunda yaratilgan qulay sharoitdan foydalanib 500 ta ishchi ishlaydigan yirik kompaniyaga aylandik. Jamiyatimiz mana shu Dehqonobod suv omborini 2007 yil 2 oktyabrda tender tanlov savdolarida g'olib deb topilganda obyektga savdolar o'tgandan keyin kelsak, bu yerda boshqa tashkilot ishlayotgani aniq bo'lib qoldi. Kelib tender o'tdi, tenderda biz g'olib kelib biz aytsak, suv xo'jalik vazirligini suv maxsus qurilish korxonasi biz 3 oydan beri birga ishlayotganmiz deb aytdi. Tanlov savdolarida biz g'olib bo'lib kelganimizdan keyin ko'ryapmizki, bular hech qanday ruxsatnomasi noqonuniy amalga oshirgan. O'rtada nizo chiqqandan keyin bizni tanlov hujjatlarini, shartnomalarni bizga 1 oy kechikib rasmiylashtirib berdi. Suv xo'jaligi vaziri tomonidan Amur Qashqadaryo direksiyasida yig'ilish o'tkazildi. Yurda bizga topshiriq berildiki, shu suv xo'jaligi vazirligining o'z maxsus suv qurish tashkiloti bilan 300 millionga shartnoma tuzinglar. Pulini to'laylar bularga deyildi. Bajargan ishini shu buyurtmachi boshchiligida qancha ish qilgan bo'lsa ham o'lchab, to'lovda amalga oshirsak, o'sha to'g'ri bo'ladi, maqsadga muvofiq bo'ladi. Agar mumkin bo'lsa degandan keyin buyurtmachidan vakil ajratildi, bu yerga kelib, ular bajargan ish o'lchani 103 million chiqdi. Biz bajartirmaganmiz lekin o'zlaricha kelib, noqonuniy bajargan hammasi o'zlari bilan kelishib, to'lab berdik. Va ish boshlandi. Ish davrida bu yerda 2017 yildan 2019 yilgacha o'sha birinchi etap loyihasi bilan amalga oshirdik. Lekin 2019 yil yilni boshida o'sha 4 yanvarga birga hukumat rahbarlari tashrif buyurishdi va Vazirlar Mahkamasi tomonidan topshiriq bo'ldiki, shu 850 metr to'g'onimiz 1503 metrga uzaytirildi va balandligi 48 metrga ko'tarildi. Shuni hisobidan bu yerda yangi ish hajmlari paydo bo'ldi. 70 milliard so'mga mana loyiha topshiriqnomasi, mana smetalarni buyurtmachi va suv xo'jaligi vazirligi rasmiylashtirib berdi. Xat orqali yozma ravishda bizga ikkinchi etap boshlatib yuborildi. Nazoratchi qo'yildi suv xo'jaligi vazirligi tomonidan. Ikkinchi etap loyihasi ham jadal ravishda ish boshlanib ketdi. Lekin shu o'rtada 17 yilda bizlar bilan nizolashib qolgan suv xo'jaligi vazirligining o'z maxsus suv qurish korxonasi, o'sha korxona yana bizga mana talabnoma berdiki, 20 mart kuni beryapti, ko'ryapti obyekt hajmi kattardi. Bizga 1894 million pul to'laysan deyapti. Men vazirlikka bordim, murojaat qildim, nima uchun men to'layman? O'sha 1894 million ishni qo'shamizda smetasini to'lab yuboraverdi. Men o'sha gapga ko'nmadim. Mayli, qonuniy bo'lsa qilinglar, lekin qilgan ishini 103 million chiqqan, to'lab berganmiz, undan keyin berga ishlagan yo'q. Pulini so'raymiz, hali ikkinchi bosqich pul ajratilmagan, lekin sizlar ish davrida o'zlaringni aylanma mablag'laringni foydalanib turinglar deb ishlatib kelishdi. Oxiri bu 20 yil boshlandi, 20 yilga bir biza yana talab qila boshladik. 20 yilning oxiriga kelib bizaga mana hozir bergan smetani 26 milliard so'mga pasaytirib olib kelib beryapti-da, surishtirsak, qurilish ekspertizasiga xat bergan, ikkinchi bosqich loyihasiga tanlov bo'ladi, boshqa pudratchi qiladi deb. Bu voqelikka to'g'ri kelmaydi. 90% ishini bajarib bo'ldik, to'g'on bitdi. Shu o'rtada ish jadallashtirish uchun men texnika kuchini ko'paytirish maqsadida lizing kompaniyalaridan 30 ta KAMAZ oldim, metanda yuradigan.
Keyin O'zbek Leasing kompaniyasidan 15 ga yaqin maxsus texnikalar, ekskavator, avtokran va boshqa maxsus transport vositalari xarid qildik deb shu yerda ishini jadallashtirdik. Bilasizlar, 2019-20 yil pandemiya bo'ldi, juda qiyin bo'lgan bu yerga ishlash, lekin o'sha sharoitlarga ham barcha ishchilar sharoitdan qilib, texnika, ularni yoqilg'i moylash mahsulotlari bilan ta'minlab, ishni jadal olib bordik. 20 yilning oxiriga kelib, bu to'g'on o'zi bitib bo'ldi. Mana qo'limga olib kelyapti-da, qurilish qismi 26 milliard mana sen qilgan ishing deb qo'limga beryapti. Men aytaman, bu smetang menga berganlarning 70 milliard dedi-ku. Hujjat olganman, qonunni ishlab kelyapman. Qani biz bajargan ishimiz? Nima bunday pasayib ketdi desam, ekspertiza xulosasiga 2-chi bosqich uchun 850 metrdan qolgan 1500 3 metr qolgan qismi o'sha 48 metr balandligacha ko'tarilayotganda hammasi tanlov bo'ladi deb ekspertizaga bular qurilish vazirligiga xat bergan. Xat beryapti, ishtiqi deb qo'limizga smeta bilan o'sha proyektni beryapti-da, tezlashtirish maqsadida tepamizga odam qo'yibdi vazirlikda odamini, buyurtmachidan qo'shimcha o'sha texnazor qo'yilyapti. Lekin 2 yil ishi bitgandan keyin o'tgandan keyin 26 milliard so'mga tushirib bizga smeta olib kelib beryapti. Obyektimizga Vazirlar Mahkamasidan tashrif buyurganlarida ikkala smetani ham ko'rsatdi. Bular menga berib ishni qildira olgandan keyin bunday qilib o'tiribdi. Tender tanlov qilaman deyapti, lekin ishi bitgan-ku. Tender tanlov qilsa nima uchun ishni menga boshlatdi? Xat berib, tepamga o'palnoma uchun odamlarni qo'yib degandan keyin ularga o'sha tanqidiy gaplar aytildi va ularga shu topshiriq berildiki, shu yerda hamma parametrni qaytadan hisoblab berasizlar degan topshiriq berildi. Lekin shu topshiriq hozirgi kungacha mana Suv xo'jaligi vazirligi tomonidan bajarilgan yo'q. Bu biza tadbirkorlik subyekti bo'lsak, men ishongan bo'lsam, bular menga hujjat berdi, hujjat asosida ishni qilsam, keyin ishi bitgandan keyin menga olib kelib 3 barobar smetani arzonlashtirib, endi ishing shu bo'ladi desa, bu 2-chi bosqich loyihasi. Men keyin bundan keyin qurilish vazirligiga borib e'tiroz bildirsam, aytayaptiki, yo'q, bizaga xat bergan bu. Xatini oldim nusxasi, haqiqatda yozib qo'yibdi, 2-chi etapda biz tender qilamiz deb. Vaholanki uni tender ham qilmadi. Yakkabog' Qo'rg'oni qurilish injiniering kompaniyasi MCJ tomonidan Dehqonobod sel suv ombori qurilish ishlari belgilangan tartibda amalga oshiriladi. Qurilish ishlari tender asosida amalga oshirilib, shartnomalar imzolangach qurilish ishlariga 3 jamiyat 500 nafarga yaqin ishchi xizmatchilar, texnika vositalari va boshqalar jalb qilinib, qurilish ishlari jadal suratda olib borilib, 22 yilda sel suv ombori qurilishi yakunlanib, 23 yil 8 aprelda tantanali ochilish marosimi hukumat rahbarlari ishtirokida bo'lib o'tib, sel suv ombori to'liq ishga tushirilgan. Loyiha smeta bilan tanishganimizda bu loyihada berilgan beton markasi smetada, ya'ni ofertaga berilgan tanlov savdolari hujjatlarida berilgan beton markalaridan farq qilib qoldi. Ya'ni oddiy beton beryapti bu smeta oferta hujjatlarida, lekin loyiha bo'yicha muzlashga qarshi, suvsizlanishga qarshi beton beryapti. Bu birinchi bu yerda 1-2 bosqichdan iborat bizning obyektimiz. 1 bosqichda beryapti 11349 kub, 2 bosqichda 8125 kub, jami 19474 kub beton mana shu oferta hujjatlariga noto'g'ri berilgan. Biz bu masalada buyurtmachi bilan loyihachiga murojaat qildik. Buyurtmachi tomonidan xatimizga mana javob xati ham berildi. Ya'ni buyurtmachi aytayaptiki, bu ish hajmlarini qurilish va rekonstruksiya ishlarini smeta hujjatlariga emas deyapti. Balki loyiha hujjatlari qat'iy loyiha qilgan holda amalga oshirishni so'raymiz deb xat beryapti. Bu degani buyurtmachi ham loyihachi ham tan olyapti smeta hujjatlari noto'g'ri tuzilganligini. Bu esa o'z navbatida bizlar bajarayotgan obyektdagi qurilish ishlari, qurilish montajlari qimmatlashuviga olib keladi. Suv omborida to'g'oniga ishlatiladigan suglinkani karyeriga turibmiz. Ya'ni o'sha tuproqni karyerda, mana ahvoli karyerda. Tuproq yarimi tosh aralash. Bizlar buni qurilishga ishlatishga mutlaqo yaroqsiz. Loyiha instituti bilan buyurtmachi 20 gektar joydan oling deb smeta berdi. Smeta 2-chi etap smetasi yozib beryapti, lekin unga loyiha yo'q. Yana xuddi shu gap, bunga shu ikkita texnazor, texnik nazoratchi va o'sha avtorlik nazoridan Aziz degan yigit borib har kuni boradi, "Men bu yoqdan ozroq qo'ylang, men bu yoqdan qo'ylang, bu yoqdan qo'ylang." O'birgan tuprog'imizni keyin u yoqqa gidroenge yana qabul qilmaydi. Buni tartib bo'yicha biz qandaq qozib, suv bilan sug'orib, ustiga yana ko'mib qo'yishimiz kerak. U ma'lum bir oydan ziyod muddat turib, keyin tayyor bo'ladi. Hamma nam
tuprog'i tarkibi 16% namlikka ega bo'ladi. Keyin biz uni bosishimiz kerak-da texnologiya bo'yicha. Shuning uchun bizga o'sha jarayon ham juda katta muammo bo'ldi. Unga biz nasos qo'shimcha qurib bordik. 10 kilovatt liniyani tortib keldik tepadan. Tuk tortib kelgandan keyin suv omborda bu mavsumiy suv bo'ladi. O'sha paytda qurilish paytida suv ham juda unday ko'p yig'ilgan yo'q, hozirgidek sig'imi juda kam edi. Buni keyin biz murojaat qilgandan keyin mutaxassis tanlab bergan ekan o'sha graviy bilan tuproq karyerlarini. U mana xat berdi. Xatga aytyaptiki, o'sha vizualni qaradim, vizualni qaraganda o'sha tuproq graviy yaxshi ko'ringan edi deyapti. Lekin bular bizga ishni qildirdi. O'ziga kelganga mana loyiha smetasini, o'sha aytilgan ekologik oqibatlar birorta hujjatini qilgan yo'q. Bu oqibatda bizga olib kelyapti, narx navoni oshishiga, ya'ni biz jamiyatimiz bu yerda juda katta zarar ko'ryapti. Biz ishni bajarib beryapmiz-ku. Buyurtmachi hujjatlari to'liq rasmiylashtirilmasdan pudratchiga shartnoma asosida tegishli to'lovlar to'lab berilmagan. Buni oqibatida pudratchi va qolgan jamiyatlar bankrot yoqasiga kelib qolgan. Buyurtmachining aybiga ko'ra pudratchi tashkilot va uning ta'sischisiga qarashli 3 jamiyat sal kam 50 milliardga yaqin zarar yetkazilganligi Qashqadaryo viloyat prokuraturasining 14 maydagi talabnomasiga asosan o'tkazilgan o'rganish yuzasidan 24 yil 21 may kungi ma'lumotnomada batafsil ko'rsatilgan. Loyihamiz bo'yicha mana shu yerdan 500 ming kub gazlik olinadi deb bergan. Bu 3,5 kilometr masofa obyektgacha deyapti. Mana 5 metr chuqurlikda joylashgan deyapti buni. Gravurni chuqurligini loyiha bo'yicha mana shunday deb bergan loyihachi tomonidan. Buyurtmachi buni tasdiqlab bergan. Endi mana hozir qurilish davrida biz juda katta qiyinchiliklarga duch keldik. Gravur qozamiz deymiz, 0,5 metr ham bo'lmaydi. Bir xil joydan 1 metr chiqadi, keyin u ham yarmiga qum aralashgan, bu yod jism aralashgan, tuproq aralashgan. Mana hozir qozdik, mana ko'ryapsiz mana hozir. Mana ahvoli, buni loyihaga bergan, bu bizlarga loyiha bo'yicha grant sostav deydi. Ya'ni mana shu gravur qumni tarkibiga 16% dan oshmasligi kerak loyni yoki boshqa yod jismlarni tarkibi. Bu yerda 70-80% yod jism bo'layapti. Buni hozir mana yana qozamiz, mana ko'rasizlar, qancha shu yerdan gravur chiqadi. 5 metr chuqurlikdagi gravur qani bu yerda. Mana qip-qizil tuproq mana. 85 santimetrdan keyin to'liq loy, mana qip-qizil loy chiqyapti. Loyihadagi rasmiy qarasangiz, mana shu graver ustidan kelib ko'rib, ha shu yerda tosh bor ekan deb ketavergan. Buni isledovaniya qilmagan, grant sostavni, ya'ni graverni tarkibini o'rganmagan. Ikkinchi etapga kelganga 475 ming kub yana graver berildi. 475 ming kub graverni 6 kilometrdan olib kelasan deb smetaga kiritildi, lekin uni na o'rganildi, na loyiha qilindi unga, na bir adres ko'rsatildi. Ha, qayerdan olaylik desak, shu daryo o'zani bo'ylab olaverasizlar 6 kilometrdan deb aytildi. Mana daryo o'zani ahvolini ko'ryapsizlar. Bizlarga juda katta muammolar bo'ldi. Birinchidan katta toshni ilash masalasi, juda katta tosh. Loyihamizda katta toshni bermagan, top-tozagina graver 3,5 kilometr joyda turibdi. 500 ming kubi, 475 ming kubi 6 kilometr joyda turibdi deb berdi. Lekin uni biz kelyapmiz, mana ahvoli uni. Uni terib, mana shu daryo o'zaniga biz 15 kilometrgacha bu tomonga qarab yurib, terib ishladik. Juda katta qiyinchilik bo'ldi. Endi tasavvur qiling, 2017 yildan to 2022 yilgacha biz mana shu graver tuproq oqtarishdan o'tdi vaqtimiz. Lekin loyihani ular qilmadi. Biz ishni qildik. Amalda biz qanday qildik? Toshib kelamiz, setka qo'yilgan 100 metrdan olib kelib tukamizda zaxira qilamiz. Kim mashina toshib olib ketadi? Bir kunga 10 mashina yila olmaymiz. 10 mashina ajratib ola olmaymiz. Uni ichiga olib borganimizdan keyin gidroinga yana tekshirib ko'radi laboratoriya bilan. Quliz nazorat inspeksiya laboratoriya bitta chiqarib beradi, ular bitta chiqarib beradi, ikkovi ham to'g'ri keladi deb bergandan keyin ishlab chiqishga ruxsat beradi. Endi shuni hisobidan 2017 yildan 23 yilgacha tasavvur qiling, bu yerda qancha ish bo'ldi. Vaholanki biz 500 ming kub graverni 3 oy to'rayga toshib kelaychidik, 3,5 kilometr joyda top-tozagina turgan bo'lsa. Qashqadaryo viloyat prokuraturasining 14 maydagi talabnomasiga asosan o'tkazilgan o'rganish yuzasidan
24 yil 21 may kungi ma'lumotnomada batafsil ko'rsatilgan. Dehqonobod sel suv ombori qurilish ishlari 22 yilda yakunlangan bo'lsa-da, pudratchining bajargan ishlari uchun buyurtmachidan olinishi lozim bo'lgan bir necha milliard so'm pullari bugungacha to'lab berilmagan. Xo'jalik vazirligi buyurtmachimiz o'z suv loyiha bilan bitta tashkilot sababi o'z suv loyiha ham Qashqadaryo suv qurilish investitsiyalari suv xo'jalik vazirligiga qaraydi. Nizolashgan tashkilot ham o'z suv maxsus qurilish tashkiloti ham suv xo'jaligi vazirligi. O'rtada mana shu nizo bo'lganidan keyin biz aytishimizki, mana shu to'g'onoqlar paydo bo'la boshladi. Lekin mana Vazirlar Mahkamasi tomonidan barcha parametrlar joyiga qo'yib qo'yinglar, qaytadan pudratchini hisob kitob qilib beringlar degan topshiriqni bular bajarishni o'rniga bular keldida prokuraturaga bizar ustimizdan noto'g'ri ma'lumotlar bilan bular hisob kitob kiritayardi. Bular hisob kitobiga asosan bizar ishtirokimizsiz 5200 kamomat bor deb jinoyat ishi ochildi. Man keyin tegishli instansiyani barchasi yurib chiqdim. Oxiri prokuraturaga shikoyat ariza berdim. Arizam qaytadan o'rganib chiqish uchun komissiya qo'yildi bu yerga. Tegishli mutaxassislar jalb qilindi. Samarqanddan, Surxondaryodan, Toshkentdan mutaxassislar jalb qilindi tegishlik. Hujjatlarni bitta-bitta hisoblab joy-joyiga qo'yib isbotlab berdik. Obyektni jami bajarilgan ish o'sha eski smeta bahosida 2017 yilda chiqqan birlamchi smeta bahosida 138 milliard so'mni tashkil qildi. Dalolatnoma rasmiylashtirilgandan keyin buyurtmachi yana pulimizni to'lamadi. Bu arada o'rtada 23 oktyabr kuni viloyatimizga bosh vazir tashrif buyurdilar. Men uchrashib muammomni aytdim. Muammom bo'yicha 45 milliard so'm pul to'lash bo'yicha bosh vazir tomonidan suv xo'jalik vazirligiga topshiriq chiqdi. Lekin bular topshiriqni hozir tekshirish bo'lyapti, tekshirish tugab olsin, chiqqan summani keyin to'laymiz deb o'sha Vazirlar Mahkamasiga o'sha taklifni kiritmadi bular. 15 dekabr kuni tekshirish tugagandan keyin bular o'zi o'sha tekshirishda o'zidan ma'lum bo'lib qoldi, to'lagan puli 58 milliard, bajargan ishimiz 138 milliard 300 million, bular qarz bo'lib qolyapti 79 milliard 800 million aniq bo'lib turibdi. Bu o'sha ham 2017 yil bahosidagi. Bular xatni berish to'g'riga bular xatni bermadi. Men majbur bo'ldim 24 yil mana shu joriy yil 13 mart kuni viloyatimizga respublika bosh prokurori keldi. Sayyor yig'ilish o'tkazdim, muammolar bo'yicha tadbirkor sifatida borib uchrashdim men. Uchrashib hujjatlarimni ko'rsatdim, reviziya aktlarimni ko'rsatdim, qayta o'lchovlarni barchasini ko'rsatdim. Qancha o'g'ri bo'lganligimizdan aytgandan keyin bosh vazirni nomlariga bosh prokurordan xat chiqdi. Haqiqatda bizni jamiyatimiz 79 milliard 800 million qarzini to'lab berishligi va jamiyat ta'sischisini yana ikkita tashkilot berdi. Men ikkita qolgan jamiyatlarim ham yordamchi pudratchi bo'lib bitta tashkilot buncha ishni qila olmaydi. Yana ikkita tashkilotimizni jalb qilib, uchta tashkilotni obyektni tugatganmiz. Dehqonobod sel suv ombori qurilish ishlari 22 yilda yakunlangan bo'lsa-da, pudratchining bajargan ishlari uchun buyurtmachidan olishi lozim bo'lgan bir necha milliard so'm pullarni bugungacha to'lab berilmagan. Kredit olgan biz Qamashi tumanida qurilish klasteri tashkil etamiz deb. Uni loyiha qiymati 220 milliard so'm. Jihozni olib kelganman. O'sha Xitoyda liniyasi 150 ming tonna gipsni maydalaydi. Unga men kon olganman geologiya qo'mitasidan. Konni o'ziga 2 yil hujjat ketgan. Hozir bular pulni to'lamasligini oqibatida u loyiha ham hozir barbod bo'lib to'xtayotibdi. Undan tashqari 1 yildan beri kredit foizlarini to'lamagan oqibatda undan ham katta zarar kelib chiqdi. Mana hozirgi kungacha biz pulimizni ola olmayapmiz endi. Pudratchi o'z pullarini undirish uchun sud va prokuratura organlarini bezovta qilib yotibdi. Aslida shartnoma asosida bajarilgan ish uchun to'lovlarni o'z vaqtida o'tkazib berilganda bugunga kelganda 500 ga yaqin ishchilar ishsiz, jamiyatlar bankrot yoqasiga kelib qolmagan bo'lar edi. Xo'sh, buyurtmachi Qashqadaryo suv qurilish invest yuqoridagilarga nima deysiz? Nima uchun bir necha jamiyat 500 ga yaqin ishchilarni ishlatib, ularni texnikasidan tortib boshqa kuchlaridan foydalanib, hatto suv omborini bitganligi va ishga tushirilganligi haqida yuqoriga ma'lumot berib, pulni to'lashga kelganda turli xil bahonalar bilan pul to'lashdan qochib kelmoqdasiz. 500 ga yaqin ishchilarni qora qozonni qaynab turishiga sababchi bo'lgan yuqoridagi jamiyatlarni bankrot qilishga kim topshiriq berdi? Bu borada tegishli tashkilotlardan rasmiy munosabat kutishdan ko'ra jurnalistik surishtiruv o'tkazib, asl aybdorlarni topib, uni yuzini davlat rahbariga ko'rsatish maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman.